Demak biz hozir Maftunkor O'zbekiston ekspeditsiyasi ijodiy jamoamiz bilan Hisor cho'qqilariga, Osmontalash va Hazrat Sulton cho'qqilariga ketyapmiz. Yo'lda o'zimizni azaldan qadrdonlarimiz Azamat aka va ularning jamoasini ko'rib qoldik. Azamat aka bilan hozir biz Dunyo kafesida mehmondorchilikda bo'ldik. Endi Ma'ruf aka, bu yerda taassurotlar qanday? Taassurot baho yo'q. Taassurotga baho yo'q. Eng katta ball necha ball? 10 ballmi? U undan ham baland. Zo'r joy, go'zal joy. Dunyo choyxonasi. Endi Ma'ruf aka, mashhursiz, bundan ham mashhur bo'ling. Ko'rsatib bersin. Avomizni, obrazini yaratgansiz. Yana shoqdorlar bilan yangi Osha harakatsiz. Ana shu Amir Temur yurtiga bevosita kelyapmiz. Shu odam ruh qo'llasin, ishingizga baraka bersin. Yo, rahmat, kelyapsiz. Yetizga emas, Azamat aka, hamma kelib suratlarga tushgan. O'zi qo'llasin. Buxorodan kelgan mehmonlar qancha hammasi kelib, suratga tushgan iltimos qilishdi. Haqiqatan ham mana Ma'ruf akani ko'rganda, o'sha Amir Temur bobomizning simvollari ko'zimizga keladi-da. Katta bir tarixiy filmni yaratganlar. Osmonni o'ynaganlar. Shundan kelib chiqib bu tarixsiz inson bo'lmaydi-da. Tarix birinchi o'rinda insonni biz kimligimizni aytadi, hozirgi mavqeyimizni belgilab beradi. Rahmat, haqiqatan juda katta xizmatlari bor. O'zbekistonning tarixini namoyish qilish uchun juda katta hissa qo'shgan. Ma'ruf akani barcha kinolarni, barcha seriallarni qoldirmasa tomosha qilamiz. Shuni o'zlari bilan mana shu bitta joyga turib, bitta joyga gaplashib turganimizdan biz xursandmiz. Sizga ijodingizga ham omad, har doim qo'llab-quvvatlab turasiz. Biz hozir aytgandek, yana Hazrat Ali ziyoratgohlari mana eng go'zal tog'lari, hali hech kim chiqmagan joylarga borishga harakat qilyapmiz. Shular duo qilib turinglar, xudo xolasa biz cho'qqilarni zabt etib qaytamiz. Cho'qqisi 4,5 ming metr balandlikda joylashganda, birinchi safga nisbatan 4,600 metr. Havo qanaqa bo'lsin, naqasi. Ba'zi bormaganman, lekin borganlarni aytish bo'yicha chiqqanda ba'zi bir kishilarga havo yetmay qoldi. Endi man chiqqandan keyin siz ham chiqasiz. Xudoning o'zi quvvat bersin. Agar og'irlik qiladigan bo'lsa chiqolmayman. Hozirdan siz chiqasiz. Xudo o'zi yo'l beradi. Siz chiqasiz. O'zi yo'l beradi. Hamman degan baqot odam bo'lsa, yo'l bermasa bir qaror ham chiqolmaydi. Xudo xolasa harakatlanamiz. Niyatimiz xolis. Ma'ruf akani ko'pchilik aktyor sifatida bilishadi, lekin ular rejissyorlik yo'nalishlari ham bor ekanlar. Bugun bu bizga ma'lum bo'ldi. Ma'ruf aka, mana shu Omonqo'ton milliy tabiat bog'i hududida qaysi joylarda keyinchalik bir Amir Temur bobomiz haqida yoki boshqa tarixiy film olishni reja qilib qo'ydingiz? Omonqo'ton postidan boshlab to kitobni ostiga kelguncha hammasi Amir Temurning joyi. Yo'q, Samarqand, yo'q, Andijon. Bu Mavrovun Nahr hamasi bitta 1370 yil qabul qilingan Mavrovun Nahr deb atalgan. Har bir joyda film olishga arziydigan joyda. Bu go'zalligi bu, faqat go'zallik. Bunaqa tog'larda xizmat qiladigan, yugurib yeladigan, jang qiladigan, otda yuradigan aktyorlar topilsa bo'ldi. Ma'ruf aka, mana Shahrisab shahri ko'rinib turibdi-da. Mana qarasangiz, mana ro'paramizda shahar tep-tekis, xuddi kaftda pastlikda Shahrisab ko'rinib turdi. Boshlanishda kitob, nordasida Shahrisab shahri. Shu Shahrisabda Amir Temur bobomiz tug'ilgan bo'lsalar, Xo'jayqor qishlog'i Shahrisab yonida. O'sha yerdan boshlab to Samarqandgacha bo'lgan mana shu yerda 665 kilometrlik masofa, har bitta joyda Temur bobomizning izi qolganda. Taxtaqoracha dovoni mana shu tog'ning orqasidan o'tadi. Asosiy yuradigan yagona yo'l shu bo'lgan. Shu yo'ldan Samarqandga borib kelishlar, shu bilan o'tganda o'sha boshlanishda bosqinchilarga qarshi, dushmanlarga qarshi olib borgan urushlar, kurashlar davomida ham Amir Temur bobomiz mana shu tog'larda yurdi. Tog'larda qaytgan. Shu yerda janglar bo'lgan qancha.
yerda ozodlik uchun kurashgan juda katta tarix muhrlangan bu tog'lar. Mana shu biz turgan joyimizdan tortib atrofimiz devorak hammasi to Samarqandgacha bo'lgan masofalar bu qaraylik endi tili bo'lsa-da bu tog' toshlarni gapirib bersin. Bu qoyalarni, bu narsalarni gapirib bersin. Lekin biz tarixdan bilgancha bilamiz. Juda katta siri sinovlar, juda katta tarix unutgan ma'lumotlar muhrlanib qolib ketgan bu joyda. Azamat, mana shu gapingizga-da mana bizni tarix qani bor. O'zbekiston tarixi. Lekin aynan siz gapirayotgan gaplarni hammasini shu tarixga kiritish kerak. Albatta yaxshi. Kiritmasagan bizni bolalarimiz umuman savodsiz bo'lib ketib qoladi. O'g'zi bo'ldi. Ha, bu bo'lganmiz. Tarixini bilgan millat kuchli millat hisoblanadi. Ko'rganingizmi, Turkiyada har bir millat turk oldiga borib Sultan Sulaymon to'g'risida, Usmon to'g'risida, Abdul Hamid xon to'g'risida so'rasangiz, yoddan gapiradi. Chunki ularda men ona oxirgi paytda o'zim e'tibor berishimga ko'ra Turkiyani o'sha azaldan boshlanish tarixidan to hozirgacha bo'lgani, o'sha katta-katta yurishlar, turguzi buyuk Usmonlilar imperiyasini o'sha rivojlangan davrlarini juda chiroyli qilib hozirgi avlodga yetkazib beryapti-da ular. Har xil kinolar, o'sha teleseriallar orqali o'shani endi balkim badiiy to'qimalari bordir uning ichida. Lekin o'shani yetkazib beryapti. Lekin albatta tarix qaniga kiritish kerak. Amir Temurni shu bosgan yo'li 35 yil qilingan jangi. Bu 35 yil gapirishga oson, mana gapirdim chiqib ketdim. Buni ichidagi ichki azoblar, tashqi azoblar. Voy bo'y, buni bolalar bilmasa bo'lmaydi. Qani ko'ringiz keyin. Yo'limiz bexatar bo'lsin, Alloh ishlarimizni rivojlantirsin. Ishga qo'ydik.